Opa, yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizmi? Voy, yaxshi, rahmat, o'tiribmiz. Ha, opa, yaxshi keldingizmi? Charchamadingizmi? Ishdan kelaman, charchamayman, to'yib ketdim, charchab ketdim. Oldinlar ovqat qilganmisan? Umida qani, tez chaqir, Dilshoda qani? Opa, pochcham rolton bilan boqyapsizmi? Aytayin, nima qilib berayotganimni. Son kabob, manti, somsalar, norinlar qilib beradi. Umida, nimaga ovqat qilinmagan? Opa, man navbatim, man Shahlo navbati edi-yu, Shahlo qilsin. Yo, man navbatimidi? Yo'q, Shahlo navbati. Oyim bilan adam nima yeydi? Man bu yoqqa kel. Opa, yangi kiyim olibman, yarashibdimi? Voy, senga shunaqa yarashibdi, o'ziga ko'z qo'yganday turibdi. Voy, biram ko'z tegmasin, ey. Qo'lingdagi nima? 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 Nima olding? Yangi kiyimim. Sanga kim qo'yibdi yangi kiyim kiyishga? San mandan qolgan kiyimni kiyasan. Sizga man kiyaman, ha? Shahlodan keyingisini kiyasan. Ey, Shahlo opamdan keyin man kiyaman. Unda Umida qolganini kiyasan. Umida opam semiz-ku, yirtilib ketaman kelguncha. Kiyasan o'sha. Hali biza keta qolaylik. Mayli, gapiraylik. Oy. Bo'pti, yaxshi qolinglar. Boylardan. Hayajonlanganimdan o'tirolmayam, qo'lgan qoldim. Manga qaralaring, pochchani oldi sharmanda qildilaring. Hozir qaytib kelib bo'qinchi qizim. Ham o'zgarmabdi.